Hammaga salom. Bu Texnogol kanali, men Aziz, qani ketdik. Bugungi kunda juda ham ko'p so'ralayotgan Galaxy A33 obzor qilamiz. Dizayni keladigan bo'lsa, juda ham chiroyli, xuddi Galaxy A53 ga o'xshaydi, kompaktni. I bundan tashqari yana 3 xil rangi bor, ko'k rangi bor, sarov rangi bor va oq rangi bor. Eng optimal variant qora rangi, lekin zo'r tarafi buni suvga chidamli. Ekraniga keladigan bo'lsa, Super AMOLED, ko'pchilik biladi, nomer 1 ekran. 90 Hz ishlaydi, 604 dyum, qo'lga juda ham udobli, ekrani juda yorqin va tomli rejimi ham bor. Ekran zashitasiga keladigan bo'lsa, bu Gorilla Glass 5, bu juda ham yaxshi. Bu Gorilla Glass 5 degani misol uchun sumkangizga kalit bilan birga savorsiz, telefoningiz ekranning uchuvchi qirilmaydi. Lekin nada bu deb steklo qo'yib qo'yganingizlar yaxshiroq. O'zingizlar bilasizlar, ekran sinib qolsa, Samsungning zapchasi juda ham qimmat turadi. Telefonimizdan atpechatkasiga keladigan bo'lsak, uni ekran qismiga joylashtirilgan, lekin unaqacha tez ishlamaydi. Agarda atpechatkasini yon tarafiga qo'ygan tezroq ishlaydi. Endi u yon tarafiga qo'yilgan atpechatka telefonlar faqatgina IPS ekranlarga ega bo'lgan telefonlarga qo'yilyapti, ya'ni arzon telefonlarga. Protsessoriga keladigan bo'lsak, Samsungning o'zini protsessori Exynos 1280 5 nanometr. A video kartasiga keladigan bo'lsak, Mali-G 68. Bu telefonimizdan operativkasi 6 GB'lisi bor, 8 GB'lisi bor. Qo'limdagi 6 GB'li va xotirasiga keladigan bo'lsak, 128 TB va 256 TB'dan iborat. Buni zo'r tomoni bor ekan, 1 TB'gacha ega bo'lgan fleshkani qabul qilar ekan. Telefonimizdan test qilib ko'rdi, Antutu benchmarkda 408 000 ball oldi. Menimcha PUBG Mobile demo tortsa kerak. Qani ko'ramiz. Endi telefonimizdan operatsion tizimasiga keladigan bo'lsak, o'zini obolochkasi Samsungga One UI 4 va Android 12. Buni obnovleniyni qilsanglar Android 13 ga ko'tarsanglar bo'ladi va One UI 5 bo'ladi. Samsungning yaxshi tarafi, menga yoqadigan tarafi ko'proq abo'ylar, juda ham chiroyli abo'ylar. Buna batareykasiga keladigan bo'lsa, 5000 amper bemalol kifoyaga yetadi deya olaman. Sababi 120 Hz ishlaydi, 90 Hz deydi. Agarda 120 Hz ishlaganda yetmasdi, 90 Hz da 2 kunga yetkazsanglar bo'ladi. 25 vatta zaryadga to'ladi. Uning uchun Samsungning o'zining original zaryadkasidan foydalanganingiz yaxshiroq. Sababi pad originalga qaraganda original tuzuqroq deb bilaman. Savol berishingiz mumkin, necha soat zaryadkasi to'ladi desanglar, 1 soat 20 minutda to'ladi. Agarda 25 vatli bistrey zaryadkada qo'ysanglar. Agarda sizga original zaryadka, original naushnikni kerak bo'ladigan bo'lsa, shu manzilga murojaat qilsanglar, chiroyli narxda qilib berishadi. Dastlabki xizmati ham mavjud. Ko'pchilik yoqadigan joyi, ya'ni eng zo'r joyi bu kamerasiga keldi. Qani ko'ramiz. Asosiy kamerasi 48 megapiksel, sherik kamerasi 8 megapiksel, makro kamerasi 5 megapiksel, portretni rejim oladigan kamerasi 2 megapiksel. Videosiga keladigan bo'lsa, 4K 30 ta kadr oladi, 1080p 60 ta kadr oladi. Bu A seriyadan 4K 60 ta kadr kutmanglar, faqatgina S seriyada kutasizlar. S seriya har doimgidek flagman seriya, A seriya budjetli seriya bo'ladi. Endi shu telefonimizda portretni rejim, nochnoy rejimlarda sherikda olingan rasmlarni va videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha oldi kamerasini aytmadim-ku, oldi kamerasi 13 megapikseldan iborat. Galaxy A33 telefonimizda 4K 30 ta kadr davomida 60 ta kadr yo'q, Full HD 60 ta kadr bor lekin. Lekin 4K 30 ta kadrda juda ham yaxshi sifatda ko'rayotgan bo'lsanglar, kun unaqacha yorug' emas, qorong'i ham emas. Sifat juda yaxshi. Yomon emas.
oldu kamerası keladigan bo'lsa, oldu kamerası faqat yine 4K 30 kadr, HD 30 kadr ve Full HD 30 kadr yozarken, Full HD 60 kadr yok ekan. Lekin hozir 4K 30 kadr yozganda sifatlar juda yaxshi bo'lmoqda. Bu telefon menga juda ham yoqdi. Stereo kolonka va o'tgan ham poddashka qiladi. Cheriz perixatning orqali 100B 3. Kamerasi ham yoqdi, sifatli rasmni olar ekan. 5G da ishlaydi, internetingiz juda ham raketa bo'ladi, uchadi. Yaxshi tomoni 25 vatta zaryadga bo'lishi, uyoq-buyoq bilan 1 soat vaqtingiz ketadi. Minus tarafi 3.5 mm'lik audio jack yo'q ekan. Buni o'rganib qoldi u Samsung. Mayli, hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling, shu videoni ko'proq odamlar ko'raman desiz, like bosib qo'ying. Agar da shunaqa telefonlar sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, bo'lib to'layman desanglar, sandiq shopga murojaat qilsanglar, 12 oygacha muddatli to'lovga qilib berishadi. Ham dastlabki xizmati ham bepul. E'tiboringiz uchun yana bir bor rahmat. Sog' bo'linglar.